Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan biz Mehmet. Bugungi videoda sizlar bilan mana bunaqa оружия larga o'ynaymiz. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bunaqa shotgun, mana bunaqa beshtali S1. Короче, mana shunaqa anavlarga o'ynaymiz. O'zimdan o'zim shart qo'ydim. Zerikib ketdim sizlarsiz. Lekin bitta narsa aytib qo'yaman. Katta kattakon rahmat sizlar mani 1000 ta erishganlaringiz uchun, erishtirganlar, o'sha ana 1000 ta bo'lganim uchun sizlarga kattakon rahmat deb qolardim. Akalar, endi yaqinga 2000 ta bo'lamiz 900 ta obunachidan keyin. Albatta hazil, endi 900 ta obunachi darrov yig'ib tashlaylik, iltimos. Oyim ham xursand bo'ldilar mani 1000 ta obunachi yiqqanimga. Endi man ham o'zim ham hayajonlanib ketdim-da bu 1000 ta obunachi. It is showtime. Bir 5 haftalarni shundan ichiga 1116 ta obunachi. Akalar, kattakon rahmat sizlarga. 27-iyul, 27-may kuni oddiy o'ynaymiz. Yangi X-Suite'ga, Mifikka bir 10 talikda uchta bittalik ochib sizlarga ko'rsataman. Ham o'sha payt ana RP kelsa, RPni birgalikda bajara olamiz. Let's jump and land Yaqin together. 2000 ta bo'lamiz, bolalar. O'sha uchun like, подписка ayamanglar. Birinchi mana o'sha aytgan qurollarni olib olamiz. Let's jump and land together. Shart bu, shart emas. O'zimni o'zim, o'zimga o'zim shart berdim. O'zim qiynay dedim bir. Yaqinga 2000 ta bo'lamiz. O'sha uchun like, подписка larni ayamanglar, bolalar. Man bir soat, 2 soat ichiga 2000, 3000 ta odamlar ko'ryapti. Dahshat bo'lyapti. O'sha uchun ham sizlarga kattakon rahmat deb ulardan normal layklar yig'ib beryapsizlar. Lekin bitta narsa ko'ryapti, layk bosyapti, umuman bo'lyapti. Lekin 1000 ta odam, 1100 ta odam ko'rgan bo'lsa, hamma kishi layk bossa, undan ham dahshat layk, undan ham ko'p ana zo'r bo'lardi. Nima o'ylayapman bu оружия larni. Zo'r bo'lardi. Hamma shunday kirib, shunday layk bossa, Awesome. bepulmi, tekinmi? Короче, tekin u. Pulli emas u. Yangi aptechka qo'shilibdimi? Yangi aptechka qo'shibdilar bolalar. O'sha uchun like, подписка bo'lsalar zo'r bo'lardi, akalar. To'g'ri, yaxshi ketyapmiz, yaxshi ana aktiv yaxshi bo'lyapti. Endi hamma like bossa 1000 tadan ham ko'p yaxshi оружия lar o'shada gapimni yodlab ketishim kerak. Yaxshi like bo'lardi-da. Xafa emasman sizlardan, endi shunday aytyapman-da. Help. Akalar, o'sha uchun qo'llab-quvvatlab like, подписка bosib tashlasalar, men ham shunaqa har xil videolar qilaman. Yaqinga bir 3 haftalardan keyinmi, endi undan yaqinroqmi stream qilishni boshlayman. Uzr, cho'zilib ketdi ana stream qilishim. Akalar, lekin like, подписка ayamayapsizlar. Shuning ustiga ham rahmat, shukur qilamiz. Bitta video qo'yaman, 336 ta necha soatda bir ikki soatda, 1-2 minutdami shunday ichiga normal layklar bo'lyapti-da. Shunisiga ham shukur. Ochish qiyinda bunga. Bola глаза ko'rinmaymi? O, kallasiga hayt! Jalla. Bola nimalar qilib qo'ydim jalla. Endi глаза ko'rmoqchi edim. Ha, bu archacha bilan dahshat o'ynayman. Endi zo'r bu professionallarga o'xshamasdan, bunday zo'r o'ynamayman. Bo'ladi, yaxshi. Çok. Bir marta girajak bilan headshot urib qo'yaman. Boshlanishdan ikkita kill bo'ldi. Daka topsam bo'lma. Dahshat bo'lardi. Sotmaydim daka beri. Jalla sotmay ekan. Ammo bundan ko'p olishim kerak. Shunga to'g'ri. Yetadi. Ketdik. Portelion olamiz. Daka topishimiz. Well done. Topishimiz mumkin. Daka ham topishimiz mumkin. Get in the car. Daka bilan DPS dahshat ketadi. Akalar, shuncha kontent qilyapmiz, o'sha uchun mehnatga yarasha like, podpiska bo'linglar. Shadgan turaversin, ha. Shadgan olaman. Ne olamiz? Ne olamiz? Ana ko'paydi. Ha, anaqa qilasizlar. Anaqalar 5 ta ko'payadi. Sizlarga life hack. Life hackni injig'i. Kuchi. Demovoyni o'chiramiz, ishlaymiz mana bunaqa. Aptechkalar qanaqa qayerdan qo'shilgan bu? Men endi qancha o'ynagan bo'lsam, endi to'playapman. Bu aptechada. Osh! Osh! Bu osh ekan. Boshqa qanaqadir ovqat deb o'ylabman. Ay, amma ayni uyga bor. Ketdim ayni boshqa yoqqa. Mana shu yerda loot qilib turaveraman, odamlar ungacha kelaveradi. Bo'ldi. Texnologiyani ko'ryapsizlar. 2000 ta bo'lsa zo'r bo'lardi, jigarlar. O'sha uchun like, podpiska. Ayamay sizlar degan umiddaman. Meni kimdir kavlabdaman deyman. Yo'q, men bu ikkinchi etажga chiqdim. Shuncha zo'r loot. Qolib ketyapti. Okay. Mana shu o'qini 200 ta qilayin. Ey, daka chiqmayapti. Daka chiqmayapti. Sotib ham olib bo'lmayapti. Sotuvga ham qo'yilmagan, jalla. Aptechkani ko'p yig'ib olish kerak bo'ldi. Kerak bo'ladi. Короче, ketdim men. Ana ko'ring. Hazillashdim. Bundan emas, mana. Bola, like, podpiska, like, podpiska kalla qo'yamiz. Ketdim men Rumsga. Rumsga borib alam bilan, lekin o'rtadagi narsani olib ketmasa. Grozamga kuchaytirilayotgan man borda. Vo. Kuyapti. Orqam. Wow, depasa. Oh, wow. Akalar, DPS hal. Endi kel. Hal bo'lsa bo'ldi. Cho'q. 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 Akalar, professional emasman. Просто o'zim o'ynashga kiraman. Yurlar hamma 99 kill qilaman. Well done. Keyingi video nima bo'lsa, shuni aytasizlar. Mana bitta klient kelyapti. Hormang, brat. Ey, brat. Ey, brat. Qara, pichoq ursam like bosasizlar. Obuna beringlar. O'ldirardi. Dabit qilmasam gilla dabit qiladi bular. Okay. O'ylab turibman-da, 3 ta yig'ib ana uni olaverayman dedi. Get in the car. DGga kuchaytirilgan olaymi yo boshqa narsa? Mayli. 4 ta yig'ib bosh mayli. 4 ta yig'ib, короче, yumbiga skin olayman. Hatma botga o'xshab. Mana bu yerda o'chib. Awesome. Bola, eng qizig'i o'zimga shart berganman. Ibanski. Not a problem. Wow! Shuncha loot qayerdan topaman, ey? Bola. Yo'q, bu yerdan mayli kuya. Ey, hammasi uyquni olib ketganman bu yerdan. Vuhu! Mayli, topib olamiz. Sotib olamiz kerak bo'lsa, mana. Mana bu yerda uchlik bor ekan. Uchli ham bor ekan-ku. Mana tayyor chiqib turibdi. Ha, bera olaman men bu. Hamma bunaqa. Bera. Yo'qmi? Ya, DPS ko'rmaganimni qaranglar. Shuncha aynalib. Amal e'tibor bermaslik. Akalar, video o'z nihoyasiga yetdi, chunki video ko'p bo'lyapti. Vaqti kirib ketadi vaqti. Chunki yo'q, vaqt 15 minutgacha olib borishim mumkin. 13 14 minut bo'ldi-da, yana ko'p video cho'zilib ketishi mumkin, vaqtga qaramay qolishim mumkin-da, o'sha uchun hozirdan qilaman. Uzr bolalar, keyingi safar nima qanaqa arbaga o'ynay, snayperga o'ynayman yo 406mi, bitta leotik o'ynayman, mana shuni Well done. kommentariyaga yozib ketasizlar. Hammaga xayr.